Assalomu alaykum qadrli futbol muxlislari. Bugun 15-fevral, seshanba kunidan Yevropa Chempionlar Ligasi 8dan 1 final bosqichidagi o'yinlar boshlanadi. Bugun oqshomda 2ta super to'qnashuv bo'lib o'tadi. Carlo Ancelotti boshchiligidagi Real Madrid Fransiyada Paris Saint-Germain klubiga qarshi maydonga tushsa, Guardiola boshchiligidagi Manchester City Portugaliyada Sportingga qarshi saf tortadi. Albatta ko'pchilikning e'tibori 2 grand jamoa to'qnashuvi PSG Real bahsiga qaratilgan. Bu o'yinning qiziqarli o'tishiga har ikki jamoaning Yevropaning eng kuchlilari ekanidan tashqari boshqa bir qancha sabablar ham bor. Misol uchun Madrid klubi safida bir necha mavsum jamoa sardori sifatida to'p surgan Sergio Ramos endi suyukli jamoasiga qarshi üstüge üstak bir paytlar Ramos'ning azali raqibi hisoblangan Lionel Messi bilan endi birgalikda Madrid'ni tiz cho'ktirishga harakat qiladi. Argentinalik 6 karra oltin top sohibi uchun bu mavsum omadsiz o'tayotgan bo'lsa-da, birgina bahsda barchasi o'zgarib ketishi mumkin. Bundan tashqari, Real qadriga yetmagan darvozabonlardan biri Keylor Navas ham parijliklar makonidan qo'nim topgan. Xullas, bugun nasib qilsa dahshatli o'yin guvohi bo'lamiz. PSG Real Madrid bahsini Sport telekanali orqali, Sporting Manchester City bahsini Yoshlar telekanali orqali jonli efirda tomosha qilish imkoniyatiga egamiz. Har ikki uchrashuv ham tungi soat 12:50 da boshlanadi. Uchrashuv qanday natija bilan yakunlanishini bemalol izohda yozib qoldirishingiz mumkin.